ettim maşinada oturan. Varuk kan da alırız. Başlarım ama varuk et. Mingim kemiğe kaldı maşinada. Çıkarsa kendi önünde bir alalım. Yukarıdaki holatni, vaziyatni o'zingiz ko'rdingiz. Piyoda belgilanmagan, noto'g'ri joydan, transport vositalarining harakatlanish uchun mo'ljallangan qatnov qismidan yugurgan holatda, ayniqsa transport vositalarining orasidan, ya'ni transport vositalari bu joyda to'siq sifatida vazifani bajaryapti, harakatlanib kelayotgan haydovchiga xuddiki to'siqning ortidan piyoda yugurib chiqqandek vaziyatni yuzaga keltiryapti. Videoda harakatlanish tezligiga ham e'tibor bering. Haydovchi 40-50 km/soat tezlik oralig'ida harakatlanib kelmoqda. Tezlik o'z me'yorida bo'lganligi hisobiga haydovchi o'z vaqtida to'xtay oldi. Agarda harakatlanish tezligi 50 bilan 60 oralig'ida, 60 dan yuqori yoki 70 km/soatdan yuqori bo'lganida haydovchida to'xtay olish imkoniyati juda kam bo'lardi, piyodani urib yuborishi mumkin edi. Yo'llarda piyodalar ishtirokida sodir bo'layotgan yo'l transport hodisalarining aksariyati xuddi yuqoridagi kabi holatga o'xshash vaziyatda, ya'ni piyoda biron to'siq ortidan yugurib chiqib qolishi, o'sha harakatlanib kelayotgan haydovchi to'siq ortidan piyoda chiqishini xayoliga ham keltirmasdan xotirjam harakatlanib kelayotgan vaqtida kutilmaganda chiqqan piyodani urib yuborishi oqibatida sodir bo'lyapti. Yo'l harakati qoidalarining 91-bandiga ko'ra ham piyodalar o'tish joyidan oldin 10 metr masofa ichida haydovchilar transport vositasini to'xtatish taqiqlangan, ya'ni transport vositasini noto'g'ri to'xtatgan vaqtda transport vositasi to'siq vazifasini o'tab qolmasin degan maqsad ko'zlangan bu yerda. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak, barcha piyodalardan yo'lni belgilangan joylardan to'g'ri kesib o'tishlarini, biron to'siq oldidan shoshilib qatnov qismiga chiqmasliklarini so'raymiz. Shuningdek, barcha haydovchilardan yo'llarda e'tiborli bo'lib yurishlarini, piyodalar o'tish joyiga yaqin joylarda yoki umuman olganda har qanday vaziyatda to'xtab turgan transport vositalarini oldi tomonidan piyodalar chiqib qolishi mumkinligini inobatga olib, ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Bir jihatni har doim inobatga oling. Yuqoridagi holatda ham haydovchi yo'lda piyoda chiqib qolishi mumkinligini xayoliga ham keltirmasdan xotirjam harakatlanib ketayotgan edi. Piyoda chiqib qoldi, xavfli vaziyat yuzaga keldi. Xuddi shunday, har bir haydovchi, siz ham yo'lda e'tiborli bo'lib, diqqatni bir joyga jamlab, piyodalarga ayniqsa e'tiborni qaratib, harakatlanishlaringizni, qoidalarga rioya etishlaringizni so'rab qolamiz.